Respublikamiz kundan kunga dunyo bo'yicha meva sabzavot eksporti salohiyatini oshirayotganligi bo'yicha yuqori o'rinni egallamoqda. Bunga sabab serquyosh va unumdor yurtimizda pishib yetilgan meva sabzavotlar xorijlik iste'molchilarga manzur bo'lmoqda. Eksportga sifatli mahsulotlarni yetkazib berish har bir tadbirkorning oldiga qo'ygan muhim vazifalardandir. Bunga hukumatimiz tomonidan tashkil qilingan meva sabzavot va o'simlik mahsulotlarini laboratoriya ekspertizasidan o'tkazish xizmati yaqindan ko'maklashmoqda. Daladan ekspozgacha bo'lgan jarayon ustida karantin inspeksiyasi xizmatlarini doimo nazoratda olib boramiz. Bu yerda anor qadoqlash sexi majmuasi yo'lga qo'yilgan. Demak, shu tashqaridan olib kelingan anorni birinchi navbatda karantin zararkunandalar ustida bir ko'zdan kechirib nazorat qilganimizdan keyin uni gulxonasini tozalab, liniya jarayonida bir necha xil tartibda ishlov beriladi. Keyin o'sha qadoqlanib Janubiy Koreya davlatiga eksport jarayonini amalga oshirilyapti. Hozirda korxonada yurtimizda yetishtirilgan anor 5 kilogramdan maxsus idishlarga qadoqlanib Janubiy Koreya davlatiga yetkazib berilmoqda. Korxonamizda jami umumiy yer maydoni 540 gektarni tashkil qiladi. Shundan 230 gektar yer maydonimizga gilos ko'chatlari ekilgan, Turkiyadan olib kelib ekilgan. 2019 yilda gilos ekkanmiz 230 gektar. 100 gektar joyga 2020 yilda Farg'ona viloyatidan anor ko'chatlarini olib kelib ekdik. 2020 yilda ekilgan anor ko'chatlarimiz bu yilga bizga nishonalar berdi. Biz hozir anor mahsulotlarini Janubiy Koreyaga eksport qilishni boshladik. Hozirda qo'shma korxonaga ajratilgan 500 gektardan ortiq maydonda katta mablag' evaziga tomchilatib sug'orish yo'li bilan anor, gilos va pavloniya ko'chatlari ekilgan. Qimirlagan qiroshar deyishadi. Ilgarilari faqatgina yontoqlardan iborat bo'lgan mana shu maydonlar hozirda guvohi bo'lganingizdek anorzorlarga aylantirilgan. Bugun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.